Bahriddin aka, nima qilib o'tiribsiz? Ukajonim, boya bizani servisimizga Rayba tashlab ketdilar bitta mijozimizni. O'shani mana o'zim bilan uyga olib kelib, hozir tekshirib o'tirdim. Nima qo'yyapti, yaxshi ishlayaptimi qilib. Endi mijozimiz vakansiya tashlab bersalar, o'shanga jo'natib yuboramiz dedi, dastavka qilib. Siz hali dastavka qilib ham jo'natasizmi? Ekan, ishni dastavka qilib jo'natib beraman, dastavkadan qabul qilib olaman o'zim. U dastavka yozib tursin, pochtadan qabul qilib olaman viloyatlardan. Mana mijozlarimiz jo'natishyapti Farg'onadan, Samarqanddan. Ularni pochtadan qabul qilib, yana pochtadan chiqarib beramiz o'zlariga. Turkiyadan mana yaqinda mehmon mijozlarimiz kelishdi, telefonlarga tashlab ketishdi, uni ham pochtadan chiqarib berdik Turkiyaga. Zo'r. Yana nima imkoniyatlar bor? Bizda imkoniyatlardan yana bitta eng zo'ri naqdga qiynalayotgan odamlarga bor. Bo'lib berish xizmatimiz bor, bo'lib to'lash. Misol uchun telefon sindi yoki mana oddiy Rayba sindi. Remonti $100 tushyapti deb hisoblaylik, masalan. $100 berishga sharoiti yo'q odam bo'lsa, misol uchun bizga o'sha $100 kerak bo'lsa 6 oyga bo'lib berishga imkoniyat yaratib bera olamiz. Yengillik bu ham.